Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizga obuna bo'layotganlar. Sizni ko'p Ko'chalarda moda qayerda topilsa, kanalimizda bizning kanalda hammasi jam bo'lsa, eng zo'r fasonlar to'plangan faqat bizda. Moda darslari o'rgatiladi har safar. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Chiroyli ko'ylak lozim fasonlari ko'pchilik ko'ylak so'rashyapti. Shuning uchun Yangi g'oyalar. Poplindan, yupqa matolardan, O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Bizda turli tuman va bir-birini Kiyimlar, videolarimizni kuzatib boring. Biz har yangi kuni g'oyalar. fasonlarni O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. O'zgacha bo'lishni xohlaganlar uchun bu kanal senga yo'l ko'rsatadi har kun. Moda olamiga sho'ng'ib, o'zingni top. Fasonlar kanali bilan hammaga bor. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Ko'chalarda moda qayerda topilsa, bizning kanalda hammasi jam bo'lsa, eng zo'r fasonlar to'plangan faqat bizda. Moda darslari o'rgatiladi har safar. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Kiyimlar, uslub, yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Kiyimlar, uslub, yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. O'zgacha bo'lishni xohlaganlar uchun bu kanal senga yo'l ko'rsatadi har kun. Moda olamiga sho'ng'ib, o'zingni top. Fasonlar kanali bilan hammaga bor. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Ko'chalarda moda qayerda topilsa, bizning kanalda hammasi jam bo'lsa, eng zo'r fasonlar to'plangan faqat bizda. Moda darslari o'rgatiladi har safar. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. Fasonlar eng chiroylisi faqat bizda. A a a Obuna bo'ling bizga. Moda olamida yetakchi kanal, Fasonlar kanali. Kiyimlar, uslub, yangi g'oyalar. O'ziga xos bo'lishni o'rganing bu yerda. Dizayn dunyosi sirlarini ochamiz. Fasonlar kanalida hamma topadi yo'lini. O'zgacha bo'lishni xohlaganlar uchun bu kanal senga yo'l ko'rsatadi har kun. Moda.